من الإيمان يزداد بالإحسان الله جمله لما أتى رمضان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ما بعد الزلر رمضان آيانا بر اسم بر قرآن قرآن آيادر نمو چون ديلسا لأن الله تعالى قال في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم رمضان آية شنداء آيكي هو آية, آيه قرآن نازل والد قرآن قنق كتاب إلهي كتاب بولش بلان برقة طاردة هدى للناس إنسان لأنه هداية كات طور لك كتاب demak qur'onda bayonotlar yaxshi bilan yomonni ajratish halol bilan haromni ajratish iymon bilan kufrni ajratish kabi masalalar bor aynan ramazon oyida qur'on nozil bo'lganligi uchun ham ramazon oyining bir ma'nosi qur'on oyidir ramazon oyida bir qiyilda osmonga qur'onni dafatan olloh nozil qilgan ikkinchi bir qiyilda esa qadr kechasida olloh taolo osmonga dafatan qur'onni nozil qilib yigirma uch yil davomida jabroil alayhissalom orqali payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga oyat oyat qilib nozil qilib turdi yani ana shu ma'noda ulamolarimiz aytadilarki bu oy ay, quron oyidan murod nima qur'onni ko'p qiroat qilish qur'on bilan ko'proq muomalada bo'lish payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam har yili to'qqiz yil ro'za tutgan bo'lsalar har yili bir marta jabroil alayhissalomga qur'onni o'qib berardilar lekin vafot etadigan yillari esa ikki marta qur'onni o'qib berdilar mana bu holatdan ham quron oyi ekanligi siz biz uchun dalildir qur'on oyini qanday o'tqazish kerak va qur'on deganda nimani tushunish kerak desa ulamolarimiz aytadiki qur'onni ramazonda o'tqazish ikki yo'l bilan bo'ladi birinchisi qur'on qiroatini ko'paytirish oldin yarim para o'qiyotgan bo'lsa endi bir para o'qisin bir para o'qiyotgan bo'lsa besh para o'qisin iloji boricha qur'onni ko'proq xatm qilishlikka harakat qilsin hech bo'lmasa bir marta ramazonda nima uchun deyilsa chunki bilamizki qur'onni har bir harfi uchun o'nta savob beriladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam alif alifla mim alifun harfun va lamun harfun va mimun harfun demak alif alifla mim deyishimiz bilan bitta oyatda uchta harf tashkil topdi eng qisqa oyat demak mana shu uchta harf bilan o'ttizta savobga erishdik endi bir oyatda yuzlab harf bo'lishi mumkin demak bu savobni aniq lekin ramazonda esa savob ziyoda qilib berilishligini evaziga qur'onni ko'paytirishlikka sizu biz ta'rif qilinadi ulamolarni xosatan salafi solih sahobalar tobiin taba tobiyinlarni hayotlarini o'rganar ekanmiz ular bu oyda kamroq gapirib kamroq suhbatlashib kamroq odamlar bilan muomalada bo'lib qur'onni ko'paytirishlikka harakat qilar ekanlar imom abu hanifa rahimaulloh kunduzi bir marta va kechasi bir marta qur'onni hatm qilishliklari to'g'risida kitoblarda naqllar kelgan yani ana shu ma'noda demak birinchi maqsadimiz qur'onni o'qishdan savobni ko'paytirish ikkinchi bir ma'noda qur'on o'qishdan murod qur'onni o'rganish faqatki yana qur'onni o'zini o'qib qo'yish bilan kifoyalanmasdan turib albatta uning ichidagi qissalardan ibrat olish hukmlarini o'rganish harom deganini bilish halol deganini bilish iymon nima ekanligini kufr shirk nima ekanligini bilish bu qur'onni o'rganish deydilar mana shu ikkalasini iloji boricha bir xil olib ketish kerak demak azizlar bugun bizni oramizda qur'on o'qishlikka tili bor inson qaysi ma'noda qur'onni o'qi oladigan insonlarga bu baxt lekin hammamiz ham qur'on o'qishni bilavermaymizku arab tilini hammamiz ham bilavermaymizku ana shunday insonlarga qur'onni ko'proq eshitsinlar ha mana kasetalar orqali deymiz disklar orqali telefonlarimiz orqali internetga bog'lanish bilan qur'on tilovatlarini eshitish va shu bilan bir qatorda o'zimizning tilimizda bir qancha tafsirlarimiz bor demak tafsirlarni ochib bekorchi kinolarni ko'rmasdan bekorchi gaplarni gaplashmasdan bekorchi suhbatlarni qilmasdan bu oyda qur'onni tushunishlikni anglashni ko'paytirishimiz kerak nima uchun aynan ramazonda boshqa oylarda albatta yil o'n ikki oy qur'on o'qiymiz qur'on o'rganamiz lekin aynan ramazondaligidan maqsad shuki azizlar biz hozir butun jismimizni zohiriyu botini bilan taqvodamiz laallakum tattaqun alloh taolo shoyatki taqvodor bo'lsalaringiz deganda ro'za tutgan inson albatta taqvodor bo'ladi degan nima uchun biz ko'zimiz bilan gunoh qilmayapmiz qulog'imiz bilan qo'limiz bilan tilimiz bilan jismimiz bilan va o'zimizni ichimizni ham yeyayotgan taomlarimizni haloliga e'tibor beryapmiz zohirimiz botinimiz halollik bilan bo'lyapti taqvoda bo'lyapti taqvodagi vaqtdagi ilm manfaati kuchli va doimiy bo'ladi agar shubhali taom yesak xushubahali hatto harakat qiladigan bo'lsak ilmimizni manfaati kam bo'ladi ana shu ma'noda o'zimga nasihat qolaversa sizlarga bir eslatma sifatida shuni aytmoqchi edimki bu oyda qur'on qiroatini ko'paytiraylik kechalari qur'on tilovatini ko'paytiraylik qur'on o'rganishni ko'paytiraylik ana shunda bu ramazon oyini go'zallik bilan olloh rozi bo'ladigan olloh bizdan xursand bo'ladigan amallar bilan o'tkazishlikka harakat qilgan bo'lamiz alloh barchalarimizni aytganlarimiz va eshitganlarimizga amal qilishimizni o'zi nasibador qilsin va robbil alamin